Assalomu alaykum, yurtdoshlar. Mana bugun biz navbatdagi qurilishimizni yakuniga olib keldik. Gazoblok. Mana, Xudo xohlasa, g'ishtlarimiz mana sifatli, yaxshi, mana chiroyli qilib, mana ustakalar urishibdi. O'ta go'zal uylar, mana katta zal ekan bu. Mana buni bag'rida ichkarida yana bitta xona. Bu ichi chalasi bor ekan. O'shani tashlab keldik. Mana bu yerda ham bitta xona. Bir-biridan o'tib borilar ekan. Koridorli uy ekan. Xudo xohlasa, mana g'ishtlarimizni tushirishyapti. G'ishtlarimiz, Xudo xohlasa, sifatlari yaxshi. Kastralar yaxshi. Kimga qancha g'isht kerak bo'lsa, ekranda nomerlari qoldirib qo'yamiz, aloqaga chiqarasizlar, do'stlarimiz. E'tiboringlar uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yoqsa like, yoqmasa ham like bosib qo'yaveringlar. Bizni muxlislarimiz ko'payadi. E'tiboringlar uchun rahmat. Sog' bo'linglar.